Assalomu alaykum kimyo fani o'quvchilari. Ushbu laboratoriya mashg'ulotimizda sizlarga suv, kislota va asoslarga indikator ta'sirini ko'rsatamiz. Buning uchun bizga provergalar, sulfat kislota eritmasi, natriy gidroksid eritmasi, distillangan suv, fenolftalin indikatori va o'lchov pipetkalari kerak bo'ladi. Uchta proverkamizga suv, kislota va ishqor eritmalaridan quyib olamiz. Birinchi proverkamizga distillangan suv quyib olamiz. Ikkinchi proverkamizga esa natriy gidroksid eritmasidan quyamiz. Üçüncü proverkamız diye sülfat kislota eritmasından koyalım. Demak, birinchi proverkamizga suv, ikkinchi proverkamizga ishqor, uchinchi proverkamizga kislota eritmasdan quyib oldik. Endi bu eritmalarimizga fenolftalin tomizib ko'ramiz. Ya'ni birinchi proverkamizga suv turgan proverkamizga fenolftalin tomizamiz. Hech qanday rang o'zgarishi ro'y bermadi. Endi ikkinchi proverkamizga ya'ni ishqor natriy gidroksid mavjud proverkamizga fenolftalin tomizamiz. Ko'rishingiz mumkin, proverkadagi eritma qizil rangga kirdi. Demak, ishqor eritmasini fenolftalin indikatori qizartirdi. Endi uchinchi kislota mavjud eritmamizga fenolftalin tomizib ko'ramiz. Kislota eritmasiga fenolftalin tomizganimizda ham hech qanday rang o'zgarishi kuzatilmadi. Demak, kislotalar indikator ta'sirida rangini o'zgartirmaydi. Shuning bilan ushbu laboratoriya mashg'ulotimiz o'z yakuniga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.